Navoiy viloyati Nurota tumanining Qadoq mahallasida 2020-yilning dekabr oyida mol o'g'riligi bilan bog'liq 3ta holat sodir bo'lgan. Jabr ko'rgan fuqarolar tergov va surishtiruv ishlari sust olib borilganidan norozi bo'lmoqda. Qishloq Nurota tog' tizmasi etagida joylashgan. Atrof qir-adirlik bo'lgani sababli hudud aholisi asosan chorvachilik va qisman dehqonchilik bilan ro'zg'or tebradi. Davlat ishida ishlaydiganlar ham xonadonda hech yo'qsa 4-5 bosh qo'y boqadi. Mahallada ketma-ket qo'y va echkilar yo'qola boshlagach, ichki ishlar boshqarmasi xodimlari oradan 7 oy o'tsa hamki o'g'rilarni topa olishmayapti. Kun o'z fuqarolarining murojaati asosida holatni joyiga borib o'rgandi. Mahallaning tikanli qishlog'ida yashovchi Mamarasul Nizomov uyida yolg'iz yashaydi. Uning ma'lum qilishicha, ko'pchilik ham qishloqlari o'z chorvasini ertalab qoradan chiqarib yuboradi. Kuni bo'yi tog'da o'tlagan qo'y echkilar kechga yaqin o'zi qaytib keladi. O'sha kuni uning 12 bosh echkisi qaytib kelmagan. O'tgan yili noyabr oylarida echkilar toqqa ketgandi, kechqurun kelmadi. Keyin ertalab tong sahar bittasi keldi mo'ynida ipi bilan. Keyin men kuri bilan izladim. Topolmadim, kechqurun yana bittasi kelib qoldi. Keyin uchastkaga xabar berdim. Shu izladi, topilmadi echkilar. Yaqinda o'zi 1 yil bo'lib qoladi bunga. Umuma harakat bo'lmayapti echkilar topishga, izlashga. Bir oyda ichida shu bizning mahallada 4ta jinoyat shunday o'g'irlik sodir bo'ldi. Ularni bittasi ham ochilmadi, topilmadi ham. Hududning profilaktika inspektori Jamshid Do'smatov echkilarim topildi deb yozib bering deya ishni yopmoqchi bo'lgan. Lekin Mamarasul Nizomov ariza yozib bermagan. Keyin bir o'rtada 4 oy 5 oydek uchastkavoy bir ikkita yigit odamlar bilan kelib turib, shunaqa bir qog'oz bering, echkilarim o'zi kelib qoldi delani yopish uchun. Men o qog'ozni bermadim. Men qonunni ham, xalqni ham allamayman deb jo'natdim orqaga. Undan keyin umuman xat, xabar bo'lmadi. Izlasham, boshqa ham, umuman echkilar yo'q bo'ldi. Lekin dela yopildimi, yo'qmi bilmadim, xabar yo'q umuman. Umuman olganda Qadoq mahallasi tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining sektori hududiga kirar ekan. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ishidan norozi bo'lgan faqatgina Mamarasul aka emas. Mahallaning Anna qishlog'ida yashovchi o'qituvchi Alijon Nabiyev uy yonidagi qoradan 6 bosh zotdor qo'yni olib ketgan o'g'rilarni topishdi. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari suskashlikka yo'l qo'ygan deb hisoblaydi. 2020 yil 4 dekabrda mana o'g'irlik sodir bo'lgan. Mana shu yerda turgan joyimizda eng sara qo'ylarini 6 donasini olib ketgan. Biz ichki ishlarga murojaat qildik, Nurota tuman ichki ishlariga, uchastkavoylarni, oqsoqollarni hammasi ogohlantirganmiz. Lekin kech harakat qilyaptilar. Qachonki men masalan prokuraturaga ariza bilan kiryapman, undan keyin arizani qabul qilib, 4-chi kunimi kelib turib, ekspertiza qilyapti. Mana necha 8 oyga yaqin bo'lyaptiki, hali masalan bitta ichki ishlardan nachalnik milisan nomidan bizga xat kelgan, haqiqatdan qidirilyapti. Nimasi deb turib, lekin boshqa hech qanaqangi nima yo'q bizda. Yordam, natija yo'q. Na biror bir kishi masalan nima bo'ldi degan o'g'rilar haligacha ham topilgan yo'q. Bir haftadan keyin mendan keyin qo'shimnikini olib ketgan. Shu orani o'zida masalan 4ta o'g'irlik bo'ldi. Hali shu 4ta o'g'irlikda ham birontasi ochilmagan. 10 dekabr kuni o'g'rilar Bahrom Davronovning qorasidan ham bir bosh qo'chqor va bir bosh qo'yni o'g'irlab ketishgan. Bu qo'shnimizki bir haftadan keyin uyqolgandan keyin bir haftadan keyin meniki yo'qolib. Aynan kelasi juma kuni 10-dan 11 ga o'tar kechasi yo'q bo'ldi. Mening qo'rimdan bitta katta qo'chqorim bor edi, katta. Ham bitta saylama qo'yini olib chiqib ketgan. Murojaat qildim, murojaat qilgandan keyin natija bu aytganda shunday, yugur yo'q. Tekshiruvchilar keldi, yo buyoq arzani ham ba'zi bir 15 kun 25-chiga borib arzamizni ikki qayta topshirib, ba'zi registratsiya qildirdik. Shunda ham natija umuman yo'q. Topiladi deb qo'yadi bo'ldi. Qiziq tomoni shundaki, 10 dekabr kuni sodir etilgan o'g'irlik holati bo'yicha oradan 19 kun o'tib, 29 dekabr kuni jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu holatlar bo'yicha izoh olish maqsadida profilaktika inspektori Jamshid Do'smatov bilan ham uchrashdik. Ammo u rahbarining ruxsatsiz intervyu bera olmasligini bildirdi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati rahbari O'kitam Usmonov Kun.uz'ga holat yuzasidan izoh berib, ushbu o'g'irliklar bo'yicha hozirgi kunga qadar maxsus tadbirlar orqali qidiruv ishlari amalga oshirilib kelayotganini ma'lum qildi. Biz 3ta holatda, demak, Qadoq mahallasida 2020 yilning dekabr oyida o'g'irlik holatlarini guvoh bo'ldik va mazkur 3ala holatda ham tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan qonuniy tegishli ravishda, demak, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi tegishli bandlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Va aytib o'tishimiz kerak, mazkur holat ham hozirgi kunga qadar tezkor qidiruv xodimlari tomonidan
maxsus tadbirlar orqali qidirish ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Bir so'z bilan aytganda, 3-ta oilaning bozor narxi jami 23 million so'm bo'lgan qo'y echkilari shuncha paytdan beri yo'q. Jinoyatni sodir qilganlar ushlanmagan. Xonadon egalari esa o'g'irlar topilishidan hamon umidvor. Kun.uz mazkur voqeani kuzatishda davom etadi. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kun.uz Telegram kanaliga obuna bo'ling.